надо. Надо. Сейчас, так. Assalomu alaykum. Sizlar uchun mana maxsus aviakassalardan bo'lyapti. Agar kimgadir bilet kerak bo'lsa, shu akamizga murojaat qila olasizlar. 5616 nomeri, Boburjon ismi. Akamiz o'zi Asakadan. Xudo xolosa akamiz o'ta ham ishonchlik. O'shaning uchun men reklama qilyapman. Menga ishonganda ishonasizlar. Xudo xolosa O'zbekistondan turib ham elektron bilet olsanglar bo'laveradi. Buni o'zingizlar bilasizlar. И Россияны не только Санкт-Петербург, башка шахалады, но электронный билет сотовцелы были рады. Башка авиакасалар билан солыштырып көрилер. Шу акамыз номер Telegram, WhatsApp-лар шу номерде. Ахмаджан уздан мен деп көш естен чыкмасын. Скидкелары бар, худо халаса.